O'tgan videomizda yangi mahsulotimizni tanishtirib o'tgan edik. Bugun sizlarga texnik holatini tanishtirib o'tamiz. Bu mahsulotimiz 3 xil rangda bo'lib, tilla, kumush va shampan ranglarimiz bor. Bu mahsulotimizni rezinka gullaga, simala gullaga to'g'ridan to'g'ri sepishinglar mumkin. MDF ga, yog'ochga, dolg'uni, astarni kraskani ustidan sepishinglar mumkin. Quyoshda uncha-munchaga qizarib ketmaydi, suvga o'ta chidamli mahsulotimiz. Bu mahsulotimizning yopish darajasi va elastikasi o'ta yuqori. Mana ko'rishinglar mumkin, uncha-munchaga yorilib, sinib ketmaydi, ko'chib ketmaydi. Mahkam ishlaydi bu. Obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarimizda sepib ko'rsatib beraman. Polchem jamoasi shunchaki mahsulot sotmaydi, muammongizga yechim beradi. Ko'p mebelchilar talab va takliflariga binoan DN kraskalari endi O'zbekistonda. DNdan hozir kunda bizada kumush, tilla va shampan kraskalarini olib keldik. Bu bo'yoqlarni nima yuzalarga ishlatsa bo'ladi? MDF, yog'och, metal, hattoki plastiklarga ham ishlatsa bo'ladi. Yana ham batafsilroq texnik ma'lumot olish uchun bizga obuna bo'lib qo'ying, bizani kuzatishda davom eting. Polchem jamoasi shunchaki mahsulot sotmaydi, sizning muammongizga yechim beradi.